Bu video MCM Cobalt haydaydigan okalarimiz uchun bo'ladi. MCM Cobaltlarda mashinaga o'tirib qo'zg'alishingiz bilan mana bu center zamoki quplanib qoladi. Shu narsani o'chirsa bo'ladimi deb mendan ko'pchilik okalarimiz so'rashgan edi. Bo'ladi okalar, biz buni programma orqali o'chirib beramiz. Bu narsa kimlargadir kerak, kimlargadir kerak emas. Ayniqsa Yandexda yuradigan okalarimizga juda ko'p noqulayliklar keltirib chiqarayotgan ekan. Sababi tashqaridan mashinaga o'tirmoqchi bo'lgan odamga har doim center zamok ochib berishimizga to'g'ri kelyapti, yo'masa mashinani parkovkaga qo'yishimizga to'g'ri kelyapti, o'chirib beringlar deb so'rashgan edi. Biz buni programma orqali xudo xolisa yechimini qilib berganmiz, qo'shimchasiga monitorga funksiyalar qo'shib berganmiz. Ko'rsanglar bo'ladi. Mana bu joyga kirganinglarda zavodskoyda bu funksiyalar bo'lmaydi. Biz programma orqali buni chiqarib berganmiz. Bu yerda yana bitta funksiya qo'shib berganmiz. Kerakli funksiyalardan mashinani quplaganinglarda tovush bilan quplanadi, papillab quplanadigan bo'ladi, quplanganini bildirib turadi. Qo'shimchasiga tablolarga suv graduslarni qilib berganmiz. Kimni MCM Cobaltga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, Lifecar Uzubiga murojaat qilsanglar, ishinglarni cho'tki qilib bitkazib beramiz. Xizmatlar bo'yicha pastki nomerlarga bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Bu videoni MCM Cobalt haydaydigan okalarga yuborib qo'ysanglar, albatta foydali va manfaatli bo'ladi. Bizlarni kuzatishda davom etinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.